Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun biz viruslarning tabiati haqida sizlar bilan fikrlashib boramiz. Xo'p, viruslarning tabiati qanaqa? O'simlik va bakteriya viruslari. Virusning yuqumli kasalliklar qo'zg'atuvchi ekanligi. Viruslarni sog'liqni saqlash, qishloq xo'jaligidagi va boshqa sohalardagi ahamiyatlari haqida sizlar bilan bugun fikrlashamiz. Hurmatli talabalar, viruslar kashf etildi. Bitta olam vakillari fanga ma'lum bo'ldi. Lekin uni o'rganishda juda ko'plab muammolar, hatto kashf etilgan, o'rganilgan, to'plangan materiallarga bir tarafdan ishonch, ikkinchi tomondan esa uni inkor qilishga qadar bo'lgan harakatlar ko'payib ketdi. Nega? Sababi viruslarni o'rganishning o'zi katta bahslarga olib keldi. Masalan, o'tgan asrning 20-30 yillariga kelganda virusda tirik materiya ekanligi to'g'risida hammada fikr paydo bo'ldi. Lekin 30-40 yillarga kelib, viruslar bular mikroorganizmlar, ular ko'payish xususiyatiga ega, irsiyatga ham ega, hatto o'zgaruvchanlikka ega. Yashash muhiti o'zgarishiga moslasha oladigan tabiiy va sun'iy tanlanadigan bir evolyutsiya bilan ta'minlangan degan fikrlar paydo bo'ldi. O'tgan asrning 60 yillariga kelib molekulyar biologiyaning rivojlanishi viruslarni organizm deb hisoblagan bo'lsa, bu konsepsiyaning noto'g'ri ekanligi fanga ma'lum bo'la boshladi. Viruslarni antagenetik siklda, ya'ni hujayradan tashqari va hujayraviy ikki formaga ajratildi. E'tibor qilamiz. Hujayradan tashqari formasini virion deb atashdilar. Virionning tuzilishi hujayra tuzilishidan farq qilishi ko'rsatildi. Ularning ko'payishi hujayraga kirgan holati bilan hujayradan tashqarida chiqqan holati ikkalasi bir-biridan juda katta farq qilishi haqida ko'plab ma'lumotlar paydo bo'la boshladi. Viruslarning genetik materiali yoki DNKdan yoki RNKdan iborat ekanligi aniqlandi. Demak, hurmatli talabalar, siz toki shu bunga qadar o'rganib kelingan obyektlaringizda, materiallaringizda, umuman tirik organizmlarda nukleik kislotalarning har ikkalasi ham uchrashini bilib o'rganib kelgan bo'lsangiz, mana bugundan boshlab viruslardan genetik materiali yoki DNKdan yoki RNKdan iborat ekanligi haqida eshitdingiz. Xo'p, viruslarning umuman barcha tirik organizmlardan farqi u o'zlarida oqsilni sintez qila olish imkoniyatining ega emas ekanligidandir. Jdanovning fikricha viruslar nukleik kislotasining sintezi har xil darajada hujayraga bog'liq bo'lgan, hujayra oqsil sintezi va energetik sistemasiga ega to'la bog'liq bo'lgan va mustaqil evolyutsiyaga uchraydigan avtonom genetik struktura hisoblanadi. Parazitologik nuqtai nazardan viruslar esa obligat hujayra ichki parazitidir. Haqiqatan ham. Bunda parazit hujayin organizmiga ham fizik ham fiziologik bog'liq bo'ladi. Demak, viruslar bu genetik parazitlar hisoblanar ekan. Bundan tashqari, parazitizm viruslarni genomi bilan integratsiyalashda yaqqol namoyon bo'ladi. Bu nuqtai nazardan viruslar ham molekulyar, ham molekulyar genetik darajada parazitlik qila oladigan hayotning hujayrasiz formasi hisoblanar ekan. Demak, umuman olganda hujayraga virusga ta'rif berganimizda, demak, juda ko'plab ta'limotlarni, ta'riflarni ko'rishimiz mumkin. Xuddi shunday bakteriofag ham virus hisoblanadi. Hershey va Chase 1952 yilda virus zarrachasining hujayrasiga kirishini zarur emasligi, faqatgina nukleik kislotaning o'zi hujayin hujayrasiga kiradigan bo'lsa, u o'sha joyda o'ziga xos bo'lgan belgi, xossa xususiyatni shakllantirishini bizga aniqlab berdilar. 1959 yilda Holland va uning shogirdlari poliomiyelit virusining nukleik kislotalarining yuqumlilik spektri nativ virus zarralarining spektridan ancha keng ekanligini ko'rsatib berdi. Janov va Makob buyuk fransuz olimlari oqsil sintezining regulyatsiyasida DNK, RNK oqsil tipidagi sxema ko'plab ishlar yordamida isbotlanganligini
ta'kidlab o'tdilar. Bu sxemada ma'lum oqsil uchun o'ziga xos bo'lgan nukleik kislota kodida DNKning ma'lum uchastkasi va undan qo'shimcha informatsiya transkripsiya qilinishi va bu informatsiya RNK spesifik RNKsiga olib kelishi ribosoma sistemasi bilan birikib polipeptid zanjirini sintez qilishi ma'lum bo'ldi. Demak, viruslardagi sintez jarayonlari o'ziga xos ekanligi shu bilan birgalikdan aniqlandi. Jdanovning ta'kidlashicha, viruslarda sintez jarayoni RNK undan yana RNK va oqsil sintezi darajasida borishini isbotlab berdi. Viruslarning ahamiyati. Demak, agar uni ahamiyatli taraflarini o'rganadigan bo'lsak, 20-asrni boshlariga kelib, viruslarning ahamiyatli ekanliklarini ham fan isbotlab berdi. Hozirgi kunda gen injineriyasi va muammolarga bag'ishlangan ishlarda viruslardan vektor sifatida foydalanib, hujayraga begona genlarni kiritish borasidagi ishlarni olishimiz mumkin bo'ladi. Virusli kasalliklarni o'rganishda birinchi bo'lib, avvalo kasallik o'choqlarini aniqlash, undan keyin kasallikni qaysi virus keltirib chiqarganligini va o'ziga xos bo'lgan belgi xususiyatlarini o'rganish borasida juda ko'plab ishlar amalga oshirildi. Virusli kasalliklarning soni juda ham kundan-kunga oshib bormoqda. Ular epidemiya, pandemiyalarni hosil qilmoqda. Bu esa odam va hayvonlar, o'simliklarda ko'plab kasalliklarni qo'zg'atib, muammo keltirib chiqarmoqda. Ular qanday yuqadi? Avvalo to'g'ridan-to'g'ri kontakt vaqtida havo tomchi orqali jinsiy va boshqa yo'llar bilan o'tadiki, demak biz bu sohada ham ehtiyot bo'lib, o'zimizni himoya qilishimizni o'rganib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, hurmatli talabalar, hozirgi odamzod oldidagi eng muammoli kasalliklarni viruslar keltirib chiqarayotganligini bilganimizdan keyin biz bu borada avvalo o'zimizni shaxsiy gigiyenamizga e'tibor qilishimiz tanimagan, bilmagan, odam ko'p to'planadigan joylarga bormasligimiz, to'g'ri ovqatlanishimiz, to'g'ri dam olishligimiz bizlarga bu muammolarni hal qilishda juda katta yordam beradi. Demak, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.